Xotira aziz, qadr muqaddas. Xorazm viloyat pedagogik mahorat markazida o'tkazilgan Faxriylar doim e'zozda nomli 3 avlod uchrashuvi hamda madaniy ma'rifiy tadbirda markazda uzoq yillar faoliyat olib borgan faxriylarni qadrlash, o'tgan ajdodlarimizning qahramonliklarini yod etishga e'tibor qaratildi. 9-may xotira va qadrlash kuni xalqimiz uchun muhim sana bo'lib, bu kunda o'tgan ajdodlarimiz yurt ravnaqi va tinchligi yo'lida jon fido qilgan insonlar xotirasi yodga olinadi. Ushbu sana yosh avlodni ajdodlar merosiga hurmat, vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etadi. 9-may xotira va qadrlash kuni respublikamiz bo'ylab keng nishonlanib kelayotir. Tarixga nazar soladigan bo'lsak, 1922-yilda o'qituvchilar seminariyasi olarak Xiva pedagogika bilim yurti tashkil etilgan. Oradan mana 100 yil o'tib, Xorazm viloyat pedagogik mahorat markazi yana Xiva shahrida o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Bugun markazimizda mana katta 9-may xotira va qadrlash kunina bag'ishlab katta tadbir tashkil etilgan. Qadriyatlarimizni davom ettirib, shu dargohda ishlab faoliyat ko'rsatib, mana masalan 40 yil faoliyat ko'rsatgan, 50 yil faoliyat ko'rsatib, hozirgi kunda oramizda bo'lmagan marhum ustozlarni ham eslab chiroyli tadbir tashkil etib o'tdik. Bu tadbirlarimizda albatta ramziy ma'no mujassam bo'lib, bugungi kunda muhtaram prezidentimizni olib borayotgan xotira va qadrlashga oid islohotlari shular jumlasidandir. Tadbirimiz nafaqat markazimizda, balki butun respublikamiz bo'ylab keng nishonlanib kelmoqda. Bu tadbirda albatta tinglovchilarimiz, ya'ni maktabgacha va maktab ta'limi tashkilotlari pedagoglarning ishtiroki albatta o'zlarining ish joylarida ham yoshlarimiz uchun vatanparvarlik ruhini yanada oshirishga xizmat qiladi. Mazkur tadbirdan asosiy maqsad yurtimiz tinchligi, mustaqilligi yo'lida jon fido qilgan ajdodlar xotirasini yod etish, bugungi osoyishta hayotimiz uchun xizmat qilayotgan insonlarga hurmat bajo keltirish, shuningdek yosh avlod qalbida vatanparvarlik tuyg'ularini yanada mustahkamlashdan iborat. So'zga chiqqanlar bu sana ajdodlarimiz jasorati, fidoyiligini yod etish, bugungi tinch va farovon hayotimiz qadriga yetish, yosh avlodni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etishini ta'kidladilar. Mana bugun markazimizda burch jasorat matonat shiori ostida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazilmoqda. Tadbirdan maqsad xotira va qadrlash kunida shu o'tganlarimizni eslash, ularning xotiralarini bir abadiylashtirish, shularning ruhlarini bir shod qilish maqsadida shunday bir tadbir o'tkazilmoqda. Xorazm viloyati pedagogik mahorat markazi pedagog xodimlari va tinglovchilari bilan birgalikda. Albatta bu yaxshi. Bugun mana O'zbekiston Respublikasi prezidentining qaroriga asosan Ikkinchi jahon urushida qatnashganlarni taqdirlash bo'yicha qarorlari chiqdi. Viloyatimizdan 3 nafar urush qatnashchisi hayotlar bugungi tadbirimizga shu mehnat faxriylari, urush faxriylari, afg'on urush qatnashchilari markazimizda ko'p yillar ishlab, bugungi kunda qarilik yashtini surayotgan faxriylarimizni taklif qilganmiz. Shular bilan mana madaniy ma'rifiy tadbir o'tkazilmoqda. Shahar va tumanlarimizdan kelgan tinglovchilarimiz o'zlari ishlayotgan bilim dargohlarida, maktablarda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda albatta o'zlarining hissalarini qo'shadi degan umiddamiz. Burch, jasorat, matonat shiori ostida xotira va qadrlash kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirning taqdirlash marosimida faxriylarga tashakkurnoma va sovg'alar topshirildi. Ma'rifiy tadbir yosh avlod qalbida insonlarga nisbatan hurmat va mehr-muhabbat hissini shakllantirishi, oramizdan o'tganlar ruhini shod etishiga xizmat qilishini ta'kidlashdi. Tadbir davomida tinglovchilar tomonidan sahna ko'rinishlari, qo'shiq va raqslar ijro qilinib, she'rlar aytildi. Faxriylar va faol ustozlarga ehtirom ko'rsatildi. Xotira muqaddas. U insonning hayotdagi o'rni ezgu ishlarga munosabat demakdir. Inson qadrini ulug'lash, mamlakatimizda umrguzaronlik qilayotgan 130 dan ortiq millat, elat vakillarini yagona bayroq ostida birlashtirish. Albatta, xotira, mehr, e'tibor tuyg'ularidan boshlanadi. Ana shu hayot haqiqatini, tarixiy haqiqatini ma'naviy ma'rifiy jihatdan, siyosiy ijtimoiy jihatdan mustahkamlash maqsadida 2026-yilning 16-aprel sanasida O'zbekiston Respublikasi prezidentini 9-may xotira va qadrlash kuniga tayyorgarlik ko'rish
va uni o'tkazish chora-tadbirlari to'g'risidagi 139-sonli qaror qabul qilindi. Shu ma'noda har bir korxona, tashkilot, o'quv muassasasi keng jamoatchilik orasida, jumladan Xorazm viloyati pedagogik mahorat markazida ma'naviy ma'rifiy tadbir o'tkazilmoqda. Tadbirda joriy oyda malaka oshirish kurslarida tinglovchi sifatida ishtirok etayotgan tinglovchilarimiz o'zlarining jozibali chiqishlari, she'rlari, qo'shiqlari bilan ishtirok qilmoqdalar. Albatta ta'kidlab aytishimiz lozim, asrlar mobaynida hayot chig'ida o'tgan, hayot hikmatiga aylangan, donishmandlik mahsuli hisoblangan xotira tuyg'usi xalqimizni, elimizni, yurtimizni eng asosiy qadriyati hisoblanadi. Ana shu qadriyatlarni yorqin namunasini bugun bizning markazimizda guvohi bo'lyapmiz. Hurmatli prezidentimizni 139-sonli qaror talablaridan kelib chiqqan holda maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi tizimidagi barcha ta'lim tashkilotlarida Ikkinchi jahon urushida qon kechib, jon ketib, o'z yurtini tinchligi, osoyishtaligi uchun kurashgan, yurtimizni ozodligi, mustaqillik uchun jon fido qilgan aziz insonlarni xotiralash, ularning nomiga hurmat bajo keltirish an'anaga aylangan. Ustozlarning hayotiy tajribasi, kasbiy faoliyati davomida erishgan yutuqlari, amalga oshirgan ishlari, ayni damda faoliyat olib borayotgan yosh mutaxassislar, pedagoglar uchun ibrat olishga arziydi. Tadbirning badiiy qismida tinglovchilar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar ishtirokchilarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Ayliku